Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu videomiz Lacetti Gentra mexanika haydaydigan shopirlar uchun bo'ladi. Bu videoni tez mexanika haydaydigan Gentra boshqa shopirlarga jo'natib qo'ying. Обзор imizni ko'rib, o'zinglar baho berasizlar, like, подписка bo'lish esdan chiqmasin. Xo'p, обзор imizda Gentra mexanika bor. Shu oldingilari ручной motorchilik bo'ladi. Unga отдельный расход qilish kerak bo'ladi. Bunda o'sha narsa yechimi bor. Ручной bog'dan chiqib turadi, скорость lari hamma joyda o'rnida turadi. Беспроводной зарядка. Shu nikel brendga качество lari ham o'ta zo'r. Tushishlari ham birga bir tushadi, hech qaysi переделка bo'lmaydi. Yo'llari ham o'sha uzun o'rniga qotadi. Hech ebelini kesib переделка qiladigan joyi yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Качество, sifati ham o'ta chiroyli, аккуратный chiqqan. Moshina ham hech ham chiroyli turadi. Qulayliklari yaxshi. O'zini baridan zerikkani sekin yechib qo'yib olsa bo'laveradi. Kimga shunaqa barlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qiling. Manzilimiz Namangan shahri, Lolajon bozori, 59-do'kon. Qiyiqlari ham o'sha Black Piano. Mana yerda ham rezinkalar bo'ladi. Birorta chiroyli рычаг qo'yib olsa ham bo'ladi, mayli berishadi. Kimga narx qiziq bo'lsa, hop, narxini 750 000 so'm qo'yib beramiz.